Şərq Türkistanlıq qarindoshlar, Şərq Türkistan xəbər agentligining xəbərlər proqrammasini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Tunda tafsiliy mazmunlarni diqqatingizga sunamiz. Şərq Türkistan lobbichilik kunida Şərq Türkistan sürgündü hökuməti, Şərq Türkistan sürgündü parlamenti, Şərq Türkistan Milliy Uyg'unish harakati va Şərq Türkistan fondi a'zolari Amerika parlamentida faoliyat olib bordi. 12 va 13 sentabr kunlari Şərq Türkistan lobbichilik kuni, Şərq Türkistan sürgündü hökuməti, Şərq Türkistan sürgündü parlamenti, Şərq Türkistan Milliy Uyg'unish harakati va Şərq Türkistan fondi a'zolari Amerika qurultayidagi 13 dan ortiq o'rinning a'zolari bilan uchrashdi va Şərq Türkistan xalqining irqiy qirg'inchilikdan qutilishi, abadiy hurlikka, Şərq Türkistanning mustaqilligiga erishish uchun muhim qadamlarni bosdi. Şərq Türkistan sürgündü hökumətinin ijtimoiy axborot vositalarida buningga aloqador e'lon qilgan axborotida mundaq deyildi. Şərq Türkistan sürgündü hökuməti, Şərq Türkistan Milliy Uyg'unish harakati, Şərq Türkistan Milliy fondi va Şərq Türkistan sürgündü parlamentining a'zolari 2024 yili 12-13 sentabr kunlari tunji qatim tunji yillik Şərq Türkistan lobbichilik kuni faoliyati o'tkazdi. Birlashma vakillar o'miki Amerika parlamenti tashqi ishlar, qurolliq mulozimat va axborot komiteti, shundoqla Kengash palatasining tashqi munosabatlar, qurolliq mulozimatlar, axborot komiteti va Xitoyga qarshi tanlangan komiteti qatorliq 13 qurultay ishxonasi a'zolari bilan ahamiyatli yig'in ochdi. Bu yig'inlarda Uyg'ur siyosati qonuniga o'xshash Tashqi ishlar ministrligida Sharq Turkiston Uyg'ur ishlari uchun maxsus moslashtiruvchi turg'izishni talab qilgan ochqishliq qonunlarni tez ma'qullashni talab qildi. Xalqimizga qarata yurgizilayotgan irqiy qirg'inchilik, vahshiylikka qarshi turish qadamlari sifatida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi istixborotini tekshirish qonuni, irqiy qirg'inchilikni elib berayotganlarni jazolash va mas'uliyatini surishti qilish qonuni, Uyg'ur majburiy emgikini oshkorlash qonuni qatorli qonunlarning ma'qullanishini ilgari surdi. Sharq Turkistonga Tibet bilan barobar muomala qilib, Xitoy qo'ygan ishg'ol mustamlika ma'nosida keladigan pastkash ism Shinjongni qo'llanmay Sharq Turkiston deb atashini, davlatimizning muqaddas nomi Sharq Turkistonni qabul qilishini talab qildi. Uningdan boshqa qurultayni Sharq Turkistonni ishg'ol qilingan davlat deb rasmiy e'tirof qilgan qarorni o'tirg'a qo'yishga chaqirdi. Uyg'ur va boshqa turk xalqlariga qaratilgan irqiy qirg'inchilikning sababining Xitoyning 70 necha yil davomlashgan mustamlikasi va vatanimizni rahimsizlarcha ishg'ol qilib olganligidan iborat ekanligini ta'kidladi. Eng muhimi, Amerika parlamentidan Sharq Turkiston xalqining tashqi o'z taqdirini o'zi belgilash huquqini qo'llashini talab qildi. Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish axloqiy majburiyat bo'lib qolmasdan, balki Uyg'urlar va boshqa turk xalqlarining mavjudligi, erkinligi va kishilik huquqiga kafolatlik qiladigan birdan-bir hal qilish chorasi. Irqiy qirg'inchilik ko'z oldimizda yuz berayotganda dunyo buningga qarab tursa bo'lmaydi. Biz Sharq Turkiston xalqining mustaqilligi, erkinligi va izzat hurmatini qo'lga keltirishdagi tavranmas orzusini qayta ta'kidlaymiz. Bu tunji yillik lobbichilik kuni atiki Sharq Turkistonning o'z taqdirini o'zi belgilash kuni, ya'ni 2004 yili 9 oyning 14 kuni Sharq Turkiston sürgündü hukumatining qurilganligining 20 yillik xotira kunidan burun kelgan. Bu ahamiyatli ish Sharq Turkiston sürgündü hukumatining 1949 yili Xitoy tajovuzchilari tomonidan ag'dirilgan Sharq Turkiston Jumhuriyatining qonunliq izbosari sifatida ta'sis qilinishi Sharq Turkiston xalqining o'z taqdirini o'zi belgilash huquqining rasmiy o'ttirg'a qo'yilganligiga vakillik qiladi. Biz bu obida xarakterli kunda Amerika parlamenti, Amerika Tashqi ishlar ministrligi va dunyodagi barliq erkinlik, kishilik huquq qo'g'dovchilarini hal qilg'uch tadbir qo'llanishga chaqiramiz. Quruq va'dalarning vaqti o'tib ketdi. Hozir ahamiyatli qo'llash va amaliy natijaga erishadigan payt keldi. Bir butun xalqning kelajagi sizlarga bog'liq. Sharq Turkiston sürgündü hukumatining sobiq prezidenti G'ulom Osmon Yag'ma apandining Amerika G'arbiy Tinch okeandan qo'g'lab chiqarilsa nomli maqolasi Medium xabar kanalida 21 avgust kuni e'lon qilindi. Maqolada mundaq deyiladi: Bu mavzu bek ko'p davlatlarga chetiladi. Amerika hozirgi tutumini davomlashtirsa, Xitoyning kuchayishi natijasida G'arbiy Tinch okeandagi tashabbuskorlik huquqi oxirlashadi deb o'tgan edi. Bu hol yangi geopolitik ahvollarni tug'dirishi nihoyat aniq. Ba'zilar Xitoylar bu holga kelganda Tayvan bilan bo'ldi qilmay Yaponiyadan o'ch olish ehtimoli bormi deb so'rashadi. Xitoylarning naqadar qisosxo'r millat ekanligini, qisos olish uchun hammani pido qila oladiganligini, 1000 yil o'tsa qisosni unutmaydiganligini men maxsus bir maqolada ta'riflab va faktlarni ko'rsatib o'tgan edim. Demak, Xitoylar Yaponlardan qisos olmay qolmaydi. Yaponiya demokratik tuzumning talabi bo'yicha ish tutib, Xitoylarga normal muomalada bo'layotgan Xitoy göçmenlarga Yaponiya fuqaroligi berayotganligi
go'yo Xitoylarning oldida gunohkorlik tuyg'usi tufaylidan Xitoylarning aposiga erishish uchundakmi ko'rinadi. Biroq yaponlar nima qilsa qilsin, Xitoylar qisosini unutmaydi. Yaponiyaga makalashayotgan Xitoylarmi normal ko'chmanlar bo'lishi notayin. Normal ko'chman bo'lsa hech narsa farq qilmaydi. Chunki Xitoylar bo'ladigan Xitoylikni qilmay qolmaydi. Buni shuningdan ko'ralaymiz. Sharq Turkistonda yurgizilayotgan Xitoy ijroatlarining qatliam deb e'tirof qilinishi bilan demokratik davlatlarda yashayotgan Xitoylar, hatto boshqa davlatlarda tug'ilib, boshqa davlatlarda cho'ng bo'lgan Xitoylarmi o'zining Xitoyligini qilgan. Xitoy hukumati bilan fikr birdakligini ifodalagan misollar ko'rilgan edi. Kanada parlamenti Sharq Turkistonda yurgizilayotgan ijroatlarni qatliammi emasmi deb ovozga qo'yganda bir Xitoy parlament a'zosi qarshi chiqdi. Bu Xitoyda tug'ilgan Xitoy emas edi. Fransiyada bir Xitoy parlament a'zosi qarshi chiqqan edi. U Xitoyda tug'ilmagan. Bundan boshqa Gollandiyada 54 Xitoy tashkiloti birlashma bayonot e'lon qilib, Gollandiya parlamentining qatliam tunumlamasini qabul qilganligiga norozilik ifodalagan edi. Demak, bir Xitoy qayerda tug'ilishidan qat'iy nazar yanada Xitoydir. Xitoylardagi Xitoy engi yoki Xitoycha ang mana shundoq. Xitoylar qarshisida haq iddia qilish xato. Xitoylarning hukmronligiga rozi bo'lish xato bo'lib, Xitoylar boshqa millatlarning ozodlikqa, mustaqillikqa intilishini faqatla tushuna olmaydi. Shuning uchun zotila qabul qila olmaydi. Bu omillardan shuni bilalaymizki, Xitoylar Yaponiyaga normal ko'chman bo'lgan bo'lsin yoki istixborotning o'rinlashtirishi bilan ko'chgan bo'lsin, hatto Yaponiyada 3-avlod tug'ilgan Xitoy bo'lsin, farq qilmaydi. Xitoy davlati o'chilishning fursatini topgan va o'chilish harakati boshlagan ahvolda cho'qim Xitoyligini qiladi. Shuningdek, Yaponiya Xitoylarga qarata fuqarolik shartlarini ig'riltishi, hatto hech fuqarolik bermasligi oqillik bo'ladi. Bugungi ashu yavash bichora kular yuzlik do'stona Xitoylar vaqt kelganda shiryolvasga aylanganligini unutmasligi kerak edi. Xuddi Sharq Turkistonga dastlab kelgan chig'i va bugungi yirtqichligiga o'xshash. Keyingi pushaymonning foydasi yo'q. Filippinlarning olimi ancha yaxshi bo'lmaydi. Xitoylarning ularda o'chi bo'lmasmi, dunyo zumganligiga chash taratayotgan Xitoylar uchun ojiz holdagi davlatlar arzon luqma. Vyetnamdami o'ch elishi muqarrar. Sharqi Janubiy Osiyo ellari cho'ng bir balo qazo bilan yuzlashadi. Albatta, Xitoylar tarixiy saboqlarni obdan yakunlagachga bir vaqtda og'izga patmaydigan luqma tiqishga, ikki sapda urush qilishdek xatolarga dastamaydi. Bir kapamdan yeydi. To'liq hazm qilib, singdirib o'tmay turib, ikkinchi luqmani og'ziga olib bormaydi. Bu an'anaviy Xitoy kengayish usuli. Ko'chman ko'chirish orqali Xitoy davlatlari paydo qilish Xitoyning dunyoni yutib olish usulidir. Mumkin qadar issiq to'qinishlardan o'zini qochirib, ojizlarga qarz berib, qarz patqiqiga patirish, ko'chman ko'chirish, ichidan istiqlol qilish, sirtdan qarmoqqa hech narsani ko'rgili bo'lmaydigan usullarni qo'llanadi. Yaponiyaning Mongoliya bilan bo'lgan munosabatlaridagi ilgilash bakmi to'g'ri bo'lgan qadam. Mongoliya kuchlanishi kerak. Mongoliya kuchlansa, Xitoylar nihoyatda osonla yutib oladi va Qing imperiyasining eng gullangan davrlaridagi barliq zamonlarni Jungo deb iddia qilish odati bo'yicha bu yerlarda kengaygan bilak deb emas, aslida Xitoy zamini bo'lgan bir tuproqni qaytarib olish deb izohlaydi. Bu Xitoy odatlaridan biri. Mana shuning uchun Yaponiyaning Mongoliya bilan mudofaa anglashmasi qilishi eng to'g'ri bo'lgan hamla deyishimiz mumkin. Bunun bilan qolmay, burun Qing imperiyasi besib olgan zamonlarda maydonga kelgan barliq davlatlar Xitoyning yaqin qo'shnilari, hatto toki Indoneziyagacha Yaponlarning yetakchiligida bir o'rtaq qo'g'dinish ahdi tuzishi, Xitoy tajovuzchiligidan saqlanish uchun bir-biriga yordam berish majburiyati yuklaydigan anglashmalarni qilishi, balkim rasmiy bir harbiy ittifoq qurib chiqishi zarur. Bu davlatlarning hech biri yakka beshiga Xitoy balosidan saqlana olmaydi, oldin ola olmaydi. Shunga harbiy ittifoq zaruriy choralardan biri hisoblanadi. Bu davlatlarning ichida Mongoliya eng ojizi bo'lsa kerak. Hatto Mongoliya odatda dunyo xabarlaridami bek ko'zga chiliqmaydigan, go'yo dunyo xalqi tarafidan unutilib ketgan bir xilvat makon. Bu hol aslida qo'rqinchli. Bundaq nazardan chetda qolgan vaziyat Xitoylarning yumshoq qurtliq milliy xarakterini joriy qildirib, singib kirishi va yutib olish uchun foydali. Bu vaziyat o'zgartilishi, Mongoliya armiyasini chiniqtirish, birlashma manevr qatorliq vositalar bilan Xitoyga qarshi saf tuzadigan davlatlar moslashib urush qilish iqtidorini o'stirish shart. Bularning hammasi Amerikaning G'arbiy Tinch okean rayonidagi mavjudligiga zid munosabatlik bo'lib, Amerika homiyligidagi davlatlar Amerikaga ishonib o'ltirmay, ikkinchi xil vaziyatni nazarda tutgan holda tayyorlikda bo'lmasa, keyin pushaymonga qilishi muqarrar.
Xitoy balası deyilganda bugun nurg'un davlatlar, bo'libmi 3-chi dunyo ellari buningga bekla sal qarayotidi. Hatto Xitoylarning do'stonligi, yordamsuyarligi Amerikadek bosqinchi emas, mazlumlarning do'sti ekanligi haqida qasam ichib gap talishidi. Biz Xitoylarning do'stonligi, yordamsuyarligini bevosita tajribamizdan o'tkazgan millat bo'lish sifatida buni da'vatqanligimizni unutmaslik kerak. Xitoyning qarziga patgan 3-chi dunyo ellari Xitoyni yordam beryotidi deb xato zannetmoqda. Aslida bu yordamlar qiltoqdir. Uyg'urning bayrog'i faqat birla. Bu bayroqqa birlik ruhi, tavhid madaniyati singan. Uyg'urlik aqliyati naqshlangan. U yangicha qiyofat bilan dunyoga ko'z ochganda, millat peshvolari go'yo bir ota o'zining yurak parisi bo'lgan avlodining tug'ilishini qandoq tantana bilan kutib olgan bo'lsa, uning quloqi tubida azon takbir sadolarini yangritish orqali yurak parisi uchun qandoq xayrlik niyat va orzularni qilgan bo'lsa, ushbu bayroqni ana shundoq qutlaqlab ismi va nom sharifini aniq bekitib bizga meros qoldirib ketgan. Bu nuqtalarni 1933-yili davlat qurilgan va ko'k bayroq davlat bayrog'i qilib bekitilgan kundagi jakarlangan so'zlangan nutqlardan shundaqla davlatning qurilganligi e'lon qilinib, 3 kun o'tganda davlat arboblari tarafidan chaqirilgan kengash yig'inida o'qilgan buni misralardan tushunib yetish va muayyanlashtirish tamoman mumkin. Qilib Tangri inoyat bizlarga iqbol boshlandi. Uruldi zanjiri zillat, ajab bir hol boshlandi. Payg'ambar ruhlarini qilg'ali xushal boshlandi. O'tib davri, asri davri, istiqbol boshlandi. Payg'ambar sunnatini aylamak ijlol boshlandi. Bizim bayroqimiz rangida keymishdi samo xil'at. Temiz eyler idi yerini qilib badi saba xizmat. Kulib o'ynab baqib har yon idi shahu gada xushvaqt. Dua eyler idi xar bo'lmasin deb doimo millat. Bu vajidan deymizki, bayroqda aks etgan simvollardan Uyg'urlikqa doir nima izlasak topqili bo'lganligida. Bizni hech qachon ikkinchi bir bayroqqa muhtoj qilib qo'ymaydiganligida shak yo'q. Burhan Muhammadning Ko'k bayroqda nima bor nomli maqolasidan elindi. Bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'pdan-ko'p rahmat. Kelar qatimki programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.